Fasad qaranglar, avtomatik darvoza, калитка lar qo'yilgan. Bu yerda eng zo'r tarafi тупик ko'cha ekan. Тупик ko'chada o'zim katta bo'lganman. Тупик ko'chani преимущество si juda ham ko'p. Bismillah deb kirganda oppoqqina high-tech usulida ikki qavatli qurilgan ushbu bino sizni kutib oladi. Mashalloh, yoqqan bo'lsa bitta like bosib qo'yasizlar. Hovlini qaranglar, go'zalligini. Va oshxonani qarang, yozgi oshxonani chonniy qilib juda ham chiroyli qilib qo'ygan ekanlar. Hovlini ko'rinishiga baho berib ketish esdan chiqmasin. Uyga kiruvchi qismi juda ham chiroyli qilib qilingan ekan. Ko'rib baho berasizlar. Chap qo'lda oshxonamiz joylashgan. Oshxonani farqlari terilgan, romlari qo'yilgan, juda ham chiroyli. Oshxonani orqasida ikkita tabaqali eshikda zalda mehmonxonani joylashtirishgan. Mehmonxona qaranglar kattaligini. Ranglari ham qaranglar, такой успокаивающий, четкий rang qilingan ekan. Birinchi etajdagi санузел imizga qaranglar, vanna qo'yilgan, такой chiroyli qilib qo'yishibdi o'zi ham. Родительский спальня ekan birinchi etajda. Спальня tepasidagi chiroqlarni ham qo'yib qo'yishibdi, juda ham zo'r. Bu yerda o'zini санузел i, душевой variant. Yoqqan bo'lsa like esdan chiqmasin. Zinalarga alohida mehr berib, yong'oqdan qilganmizdilar. Joydan unumli foydalanib, o'sha yerda прачка ga, ya'ni kir mashinaga joy tashlab ketibdilar. Респект. Ikkinchi qavatda anaqa eshiklar kutib oladi. Hamma o'zini xonasiga tirs tirs kirib ketadigan joyi zo'r. Birinchi xonamiz родительский спальня ekan. Qaranglar, lyustra, chiroq, hamma narsa qo'yib qo'yilgan. Kelib, mebelni olib kelib, yashab bersanglar bo'ldi. Qolganini qilib qo'yishibdi quruvchi tomonidan. Санузел i ham juda ham chiroyli. Bolalar yotoqxonasi. Qaranglar, konditsionerlargacha priborlarni chiqarib ketishgan, ortiqcha tesh, taxir tuxur ishlar bo'lmaydi. Hamma ishni qoyillatib qo'yishgan. Umumiy санузел ni qaranglar. Chiroyli toshga ishlatilgan ekan o'zi ham. Bu yerda душевой. Чёткий mi? Hozir ham yarim sotuvda to'rtta xona menga kam deyotganlarga zo'r taklif o'zi ham oltita xonasi bor. Zo'r, a? Yoqyaptimi sizlarga? Fikringlarni yozinglar, mana qarang, konditsionerlarga joy, hammasi чёткий. Yunusobod, Zenit, 2,5 sotuv, oltita xonadan iborat ushbu uyimizni narxi 250 000 dollar, kelishadigan joyi bor. Aloqaga chiqinglar, baraka qilamiz.